ko'pchilik yoshlar shug'ullanishni qoyillatishadi-yu, ammo ovqatlanishni esa esdan chiqarishadi. Keyin esa mashg'ulotlardan noliy boshlashadi. Nega vazn to'play olmayapman? Nega muskul vaznim oshmayapti deb. Ushbu videoda biz mashg'ulotdan oldin va keyin muskul vaznini to'plashda to'g'ri ovqatlanishni ko'rib chiqamiz. Shuning uchun videoni oxirgacha ko'rishni tavsiya qilaman. Har doimgi gap, videoni ko'rishdan oldin videoga like bosib va obuna bo'lishni unutmang. Mashg'ulotdan oldingi ovqatlanish. Ko'p mutaxassislar mashg'ulotdan 30 daqiqa oldin oqsilli kokteyl ichishni maslahat beradilar. Oqsil ulushi tana vaznining 1 kilogrammi uchun 0,22 gram bo'lishi kerak. Oqsil kokteyli bilan shakari kam bo'lgan mevalar iste'mol qilishni tavsiya etishadi. Misol uchun olma, nok yoki malina, qulupnay shunga o'xshash mevalar. Umuman olib qaraganda mashg'ulotdan oldin to'yib ovqatlanish vaqti 2-3 soat oldin bo'lishi kerak. Qanday mahsulotlarni mashg'ulotdan oldin umuman iste'mol qilib bo'lmaydi? Fast foodlar, shirin gazlangan ichimliklar, spirtli ichimliklar, achchiq ovqatlar. Unda sizning ovqatingiz 30-35% oqsillar, 10-20% yog'lar, 50-60% uglevodlardan tashkil topgan bo'lishi kerak. Mashg'ulotdan keyingi to'g'ri ovqatlanish. Mashg'ulotdan 20 daqiqa o'tgach oqsilga boy bo'lgan taomni yeyish maqsadga muvofiqdir. Bu vaqtda mushaklar qayta tiklanishi uchun organizmingizda faol so'rish rejimi ishga tushadi va u organizmdagi uglevod va oqsillarni so'ra boshlaydi. Istalgan oqsilli taom to'g'ri keladi, lekin sifatli va yog'siz bo'lishi kerak. Yog'li taom siz iste'mol qilayotgan oqsilni qonga yetib borishiga qarshilik qiladi. Bu holda oqsil mushaklarini o'sishi uchun emas, balki ularni kichrayishi uchun xizmat qiladi. Siz mashg'ulotdan keyin odatda qanday mahsulotlarni iste'mol qilasiz? Buni kommentariyada yozib qoldiring.